Assalomu alaykum obunachilar, yaxshimisiz? Sizlar har obuna bo'lyapsizlarmi? Sizlar yaxshi obuna bo'lsa, bizada yangi o'yin chiqdi. Siz o'yinni kelyapsiz. Bu Mahruto, bu Mahruto 25 ming. Siz 10 sutka ish bo'lsa yoki naqd 50 mingni beramiz. 5 sutka ichi 200 olib beramiz. Qaysi sizga gapimni javob beraman. O'zi hozir o'zimni 10 sutkada ish bo'laman. Ana o'zimni sizlar buni ketdi. 1 2 3. Bir qara ko'z jilmayib qolar. Ketdik bu yerdan. Стоп! Что? Icholmadim, 5 sutka kam qoldi. Icholmadim. Qancha atayosligingizda qay odam boshida 50 mingni beramiz. 10 sutkada ish bo'lsa. Bo'lmasa mana bo'lmasa ketdi. Aybim ne deb so'rama aslo. Bu dunyo shundayin bevafo. Yur, muhabbat, ketdik bu yerdan.